Assalomu alaykum va rahmatulloh, aka ukalar, yaxshimisizlar? X7 full option, hech qanaqa Carfax yo'q, o'ta toza mashina chiqib qoldi. 4WD full X7 2023, ajoyib 37 ming dollar bilan chiqibdi. Mashinani qaranglar, X Drive, yana nimalarni maqtay buni. O'zi maqtalmasdan ko'rinsa o'zi ajoyib mashina bu mashina. Qiziqqanlar bizga aloqaga chiqinglar, bu mashinani sizlarga 55 ming bilan 60 ming dollar atrofida olib yuborib beramiz. Salonni qaranglar. Voy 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 voy. Gap yo'q. Priborlar yonishni qaranglar. Buni maqtash hojati yo'q, o'zinglar minib maza qilganinglar yaxshi. Surati o'zi maqtalib turadi bu mashinani. Gap yo'q, ha.